Assalomu alaykum. Zangiotagi mana bu suvga kamera to'g'irlagani keldik. Mana qurilish obyekti. Kotlovanlar qazib qo'yilgan. Bularni xudo xohlasa to'g'irlab beramiz. Kamera yaxshi ishlamayapti. Kuygan. Buni tagidagi подушка sini to'qib chiqishyapti armaturalarini. Герметичный korobkadan suv o'tib ketgan kameraga, lan hudiga. Mana ahvoli ichini. 50 dollarlik kamera kamida. Kolori, rangli, ovozli. Agar almashtiradigan bo'lsak, falon pulga tushishadi hozir. O'shaning uchun mana iloji boricha mana bu yerdan to'g'irlab, mana kamerani 8 simini ishlatib qo'ydik. Kamerani ishlatib qo'ydik mana. Mana biza qo'ygan kamera, tuzatgan kameramiz boyiga. Bu kubiga hisoblangan. Bu ikkinchisi.